milliy tiklanishniki xuddi bir madaniyat vazirligini ustaviga o'xshab qolganda. Siyosiy partiyalar ajralib qoldi desa sal o'rinroq bo'lar. Sog'lom raqobatni yo'lga qo'ydik. Debatlarda juda sog'lom ko'rinmadi lekin. Buni ijrosini nazorat qilish deputat qilmasa-chi buni. O'zingiz shaxsan o'zingiz monopoliyaga qanday fikr bildirasiz? Mana endi faqat iqtisodiy jihatdan menimcha buni qo'shilishni qo'llab-quvvatlasak bo'ladi, lekin siyosiy jihatdan qo'shilish noto'g'ri deb o'ylayman. G'ayrat aka G'allaorol tumanidan, ya'ni 35-chi G'allaorol saylov uchastkasidan o'z nomzodlarini qo'yganlar. G'ayrat aka, nima uchun aynan Milliy tiklanish partiyasidan qo'ygansiz nomzodingiz? Bu kimni tashabbusi edi? Milliy tiklanish partiyasini qariyb 10 yil rahbari bo'lganman viloyatda. Milliy tiklanish demokratik partiyasi tashkil etilgandan buyon shu partiyaga a'zoman. Shu partiyaga sodiqlik bilan qancha hayotimiz davomida shu partiyada sotib qolamiz. Shuning uchun qo'yib. Qaysi g'oyalari uchun sodiqsiz unga? Milliy tiklanish demokratik partiyasining barcha g'oyalari umuman oldingi siyosiy saylovlarda ham demak, siyosiy kuch sifatida shu xalqimizni farovonligi, umuman O'zbekistondagi barcha millatlarning 130 dan ko'proq millatlarning hammasining manfaatlarini, urf-odatlarini, an'analarini, o'sha tarbiyadagi, ta'limdagi g'oyalarini kelajak avlodga demak yetkazish, O'zbekistonning yangi tarixi bilan bevosita shug'ullanish kabi g'oyalar. Shu bilan birgalikda biz asosiy elektoratimiz ziyolilar, hunarmandlar, olimlar, ilm ahli, shu bilan birgalikda sportchilar, umuman barcha o'zini ziyoliman deb bilgan aholi qatlamini siyosiy qatlam sifatida qabul qilganmiz. Shuning uchun Milliy tiklanish partiyasining a'zosiman va g'oyalarini qo'llab-quvvatlayman. Lekin hozir aytish mumkin, mamlakatda ko'proq odamlarni iqtisodiy muammolar qiziqtiradi, iqtisodiy masalalar. Nima uchun iqtisodga buncha kam e'tibor berilgan saylov oldi dasturda? Yo iqtisodiy yuksalish uchun yoki iqtisodiy o'zgarishlar uchun kurashmaydimi partiyangiz? Partiyamiz hamma sohalarni o'zida qamrab olgan 8 ta ustuvor yo'nalishdan iborat saylovoldi platformasini e'lon qilyapti. Shu bilan birgalikda 30 dan ortiq boblar deymiz yoki qo'pol qilib aytganda 300 dan ziyodroq yo'nalishlar, konkret yo'nalishlar bo'yicha bunda iqtisodiy soha alohida e'tiborga olingan. Ya'ni iqtisodiy sohada muqobil kreditlash tizimi bor. Umuman tadbirkorlarimiz, shular nomlarimizga demak sharoitlarni kengaytirish, shu bilan birgalikda demak hududlarning geografik joylashuvi, imkoniyatlardan kelib chiqqan holda olimlarni o'sha yerga jalb qilgan holda demak xususiyatlardan kelib chiqib ish o'rinlarini yaratish bilan bog'liq ilmiy asoslangan rejalarni ishlab chiqish ko'zda tutilgan. Shu bilan birgalikda o'sha tadbirkorlik masalalarini qo'llab-quvvatlash, imkoniyatlarini kengaytirish bizi partiyamiz dasturida ham inobatga olingan. Endi bu yerda yana bir iqtisodiy masala, ikki yirik tashuvchi O'zbekiston havo yo'llari va O'zbekiston temir yo'llarini yanada mustahkamlashni, ularning mavqeini yanada mustahkamlashni qo'llab-quvvatlaymiz deb aytgansizlar, lekin hozirda monopoliyani kamaytirish, monopoliyaga qarshi kurash, ya'ni hammaga teng raqobatbardosh bo'lish uchun teng imkoniyatlarni berish haqida gap ketyapti. Lekin sizlar masalan O'zbekiston havo yo'llarini mustahkamlaymiz desangiz qanday bo'ladi bu? Endi islohotlarni amalga oshirish masalasi asosan ko'zda tutilgan ikki sohada ham islohotlarni amalga oshirib, demak sayyohlar uchun, umuman o'zimizni xalqimiz uchun munosib sharoitlar yaratish ko'zda tutilgan saylovoldi platformamizda kengroq yoritib berilgan bu. Lekin o'zingiz monopoliyaga qanday yondashasiz? Monopoliya bu bor ekanligi hammaga ma'lum. O'sha biz juda ko'p debatlarimizda ham partiya vakillarimiz, faollarimiz juda ko'p marta ta'kidlashdi. O'sha g'oyani qo'llab-quvvatlayman. O'zingiz shaxsan o'zingiz monopoliyaga qanday fikr bildirasiz? Monopoliya bu bugungi kunda umuman havo yo'llaridagi monopoliyaga biz umuman qarshimiz. Monopoliyaga qarshimiz. Islohotlar orqali bu monopoliyani sekin bugungi jamiyatdan chiqarish kerak. Mana sizning partiya rahbaringiz, partiya raisingiz Alisher Qodirov yana bitta hukumat siyosatiga bog'liq masalada fikr bildirgandi. U ham bo'lsa O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilishi borasida. U boshida qarshilik, ya'ni partiyamiz bunga qarshi dedi.
keyinchalik esa bu hozir o'rganib chiqilyapti barcha imkoniyatlar dedi. Siz o'zingizning mavqeingiz qanday? O'zbekiston qo'shilish kerakmi Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga? Yevrosiyo iqtisodiy ittifoq tashkilotiga, demak, O'zbekistonda agar O'zbekiston manfaatlariga to'g'ri kelsa, iqtisodiy jihatdan qo'shilish maqsadga muvofiq. Manfaatlarga to'g'ri keladi deb o'ylaysizmi? To'g'ri kelish. Endi faqat iqtisodiy jihatdan menimcha buni qo'shilishni qo'llab-quvvatlasak bo'ladi, lekin siyosiy jihatdan qo'shilish noto'g'ri deb o'ylayman. Iqtisodiy jihatdan qo'shilsa, siyosiy iqtisodiy jihatdan o'sha davlat manfaatlarini, davlat manfaatlarini O'zbekiston manfaatlariga to'g'ri keladigan jarayonlarga qo'shilsa bo'ladi. Lekin hozir partiyangizning mavqei qanday bu borada? Partiyamizning mavqei, demak, o'sha Alisher Qodirov siyosiy debatlarda o'zining fikrini bildirdi. Albatta, siyosiy kuch sifatida biz saylovoldi platformalarimiz ham kelishilgan holda xalqning o'sha talab istaklari asosida ishlab chiqilgan. Endi shu yerda yana bir narsani aytishimiz kerak. Siyosiy partiya sifatida hozir hududiy dasturlar buyur e'lon qilindi. Hududlarning o'sha sharoitdan kelib chiqqan holda 2020-2024 yillarda bizning deputatlarimiz, demak, oldiga qo'ygan vazifalar hududlar kesimida ishlab chiqildi. Bu o'ylaymanki, saylovlar natijalariga qarab bo'lajak deputatlarimiz o'sha dasturlarni amalga oshirishda faollik ko'rsatadi. Bugun masalan biz Jizzax bo'ylab yurdikda, bozorlarga bordik, saylov uchastkalariga bordik. Odamlardan nima muammolaringiz bor, qaysi muammolarni deputatingiz yechib berishini xohlardingiz desa, ko'proq maishiy muammolarni aytishadi. Bu ham mahalliy, ya'ni juda ham lokal, bu qandaydir siyosiy strategiya yoki milliy manfaatlar haqida emas. Ular gaz, suv, elektr energiyasi yoki yo'llarni buzilib qolgani, yo'llarga suv to'lib qolayotgani, loy bo'lib qolayotgani, mana shular haqida gapirishadi-da. Sizning saylov okrugingizda masalan qanday mahalliy muammolar borki, ularni siz yechib olaman deb o'ylaysiz? Deputatlarning asosiy vazifasi shu avvalgi bundan bir necha sazib oldim bo'lgan saylovlarimizda nakaz olish masalalari bo'lgan, bilasiz tarixda. Deputatlar hozir bu, demak, nakaz olishdan xoli, nakaz olish saylov oldi. Bir tushuntirib keting nakaz olishni. O'sha saylovchilar tomonidan ma'lum bir hududlarni asfalt qilish yoki suv tortish kabi shunaqa masalalar qo'yiladi. Mana shuni man qilib beraman degan nakazni olgan. Demak, sobiq ittifoq davrida ko'proq bo'lgan. Endi hozirgi paytda bu aholining yashashi bilan bog'liq, maishiy hayot bilan bog'liq hamma masalalarni davlat, hukumat hal qiladi, hukumat bajaradi. Deputatning vazifasi mana shu hududlardagi masalalarning darajasiga qarab dasturlarga kiritish. Tuman masalasi, tumanda hal bo'ladigan masalalarni tuman hokimligi, o'sha tegishli tashkilotlar bilan asoslantirgan holda tuman dasturlariga tushirish yoki viloyat hal bo'ladigan dasturlarga tushirish deganda, bu demak borib tuman hokimiga mana shuni qilishingiz kerak, mana bu yerda bunday muammo bor deb. Xalqimizda mana shunday, xalq tilida aytganda mana shunday muammolar bosim qilishingiz mumkinmi? Yo'q, bosim qilish mumkin emas. Albatta, asoslantirilgan takliflarni berish, xalqning nomidan takliflarni berish va dasturga kiritish va dasturga tushgandan keyin buni ijrosini nazorat qilish deputatning asosiy vazifasi buni. Endi dastur bo'lgandan keyin hozir O'zbekistonda 3-ta 4-ta dasturlar bor. Mahalliy, masalan, obod qishloq dasturi, obod mahalla dasturi, hududlarni rivojlantirish bo'yicha dastur, davlat, demak, yil nomlari bilan bog'liq dasturlar bor. Mana shu dasturlarni kiritish va buni ijrosini nazorat qilish deputatlarning vazifasiga kiradi. Endi men yashayotgan hududda ham boshqa asosiy masala, demak, chekka qishloqlarimizda gaz bilan bog'liq masalalar, lekin hammasi tashuv orqali amalga oshirilyapti. Yo'l bilan bog'liq masalalar bor. Yo'l bilan bog'liq masalalar ham yilma-yil sekin-sekin, demak, o'zini ijobiy natijasini ko'rib kelyapti. Ta'lim muassasalari bilan bog'liq masalalarimiz bor. Bu masalalar ham, demak, o'sha bizni saylovoldi platformamizda ham bor. Umuman deputatlarning, demak, vakolatiga ham kiradi shu xalqning qiynayotgan masalalarini shu davlat dasturlariga kiritish orqali ijrosini ta'minlash. Gaz, masalan, gaz muammosini siz yechishni qanday taklif qilgan bo'lardingiz? Qanday qilib dasturga kiritishga erishgan bo'lardingiz? Endi hozir xalqimizda gaz
quvur orqali tortilgan gazlardan tashqari tashib berish orqali hamma hududlarda gaz masalasi masalan yechilgan, lekin vaqtida yetib bormayotgan masalalar bo'lishi mumkin. Gaz tashkilotlari bilan hamkorlikda mana shu xalqimizning shu chekka hududlariga gaz yetib bormayapti. Mana shu masalalarni nafaqat biz, mahalliy kengash deputatlari bilan kelishilgan holda masalani hal qilish mumkin. Mana siz ana shu okrugdan qo'yilgan nom 5 ta nomzod ichida bittasiz. Qolgan 4 ta nomzoddan o'zimi ajral turadigan bir tarafim bor, o'zimga xos. Mana shu deb nimani ayta olasiz? Nimasi bilan ajralib turasiz? Endi har bir siyosiy partiyaning nomzodlari partiyasining munosib nomzodlari. Birinchisi, ikkinchisi biz saylov oldi, demak, harakatlarida ham sog'lom raqobatni yo'lga qo'ydik. O'tgan saylovda ham demak, nomzodim qo'yilgan, lekin bu saylovda nomzodlar butunlay debatlarda juda sog'lom ko'rinmadi, lekin. Yo, bizi nimalarimizda, hududimizdagi sog'lom raqobat olib bordik deb o'ylayman va o'zlari bizi uchrashuvlarimiz soni ham o'tgan yilga nisbatan keskin oshdi. Odamlarda ham huquqiy savodi anchagina oshgan, faollik bergan savollari bugungi hayotdagi demak muammolar orqali yoki saylovoldi platformasidagi demak masalalarni tushungan masalalar, ayrim tushunmagan masalalar bo'yicha jiddiy savollar bo'ldi. Ну, men ajralib turadigan inson sifatida hech qanaqa nimam yo'q. Ну, lekin men nomzod sifatida siyosiy jarayonlarda ko'proq ishtirok etdim. Aytdim. Viloyat partiya tashkilotini qariyb 10 yil boshqardim. Undan tashqari viloyat kengashi deputati sifatida 3 sazif saylanganman. Shu nuqtai nazardan, siyosiy nuqtai nazardan sal, demak, ko'proq faoliyat olib borganman shu tarafimdan aytish mumkin. Mana 10 yil boshqargansiz, viloyat raisi bo'lgansiz Milliy tiklanish partiyasiga, lekin shu paytgacha mana o'zingiz ham e'tirof etyapsiz, hozir jonlanyapti odamlarda siyosiy ong, umuman saylovoldi bahslar qiziyapti, lekin qizidi. Lekin shu paytgacha 10 yil nima uchun bu qizimadi? Nima uchun siyosiy partiyalar haqida bunchalik bilim past edi? Nima uchun siyosiy partiyalar ajralib qoldi xalqdan? Xalq bilmadi. Siyosiy partiyalar ajralib qoldi desa sal o'rinroq bo'lar. Siyosiy partiya sifatida demak, o'sha tashkil bo'lgandan keyin bosqichma-bosqich rivojlanish stadiyalarini bosib kelyapti siyosiy partiyalar. Lekin keyingi 3 yilda butunlay demak, xalqimiz tomonidan, jamiyat tomonidan siyosiy partiyalarga qo'yilayotgan talablar ham xalqimiz tomonidan, xalqimizning talablari ham kuchaydi. Shuning uchun siyosiy partiyalar hozir keskin o'zgarish jarayonlarni boshdan kechirayapti. Qaysidir ma'noda xalqimizni oldida hali ham buni siyosiy partiyalar siyosiy partiya siyosiy kuch sifatida o'zini namoyon qila oldi deb 100% namoyon qildi desak noto'g'ri bo'ladi. Lekin hozir demak siyosiy kuch sifatida siyosiy partiyalarimiz o'zini o'rnini topishga harakat qilyapti. Endi mana hozir eng shu aytdimki, xalq bilan uchrashdik. Bularda ko'proq maishiy muammolar. Lekin siyosiy partiyalarni hozirgi saylovoldi dasturlarini o'qiyotganimda ham 5 ta partiyada ham ko'proq balandparvoz gaplar seziladi-da. Ya'ni bu yerda ham mana milliy manfaat haqida va umuman masalan milliy tiklanishniki xuddi bir madaniyat vazirligini ustaviga o'xshab qolganda. Mana shundan mana shu formatdan chiqib, xalqni diliga yetib boradigan chora-tadbirlarni o'ylash haqida hech bo'lmasa mana shu sizning saylov okrugingizda shu haqida o'ylaganmisizlar? Albatta, men hozir aytdim, biz har bir hududlar kesimida boshqa o'tgan yilgi saylovlardan saylov oldi demak rejalarimizdan farqi shundan iboratki, siyosiy kuch sifatida saylovoldi dasturlarimiz bir marta e'lon qilinardi yilda. Lekin bu yil har bir hududning, ya'ni viloyatlarning saylov oldi dasturi va 2020-2024 yillarda qilinishi kerak bo'lgan, oldiga qo'ygan vazifalari demak, rejasi ishlab chiqildi va bu ham xalqqa taqdim qilindi. Mana shu rejalarning hammasida demak, nafaqat Madaniyat vazirligi, Madaniyat vazirligiga o'xshab qoldi desak sal noto'g'ri bo'ladi. To'g'ri. Milliy qadriyatlarni, milliy an'analarni ko'rsatib beradigan narsalar o'sha meros, madaniy meros obyektlari, nomoddiy, moddiy madaniy meros obyektlari to'g'risida fikr yuritadigan bo'lsak, bu bevosita tariximizni o'rganishga ham o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Mana shu Jizzaxdagi mana Qalya tepani o'rganish. Qalya tepani o'rganish orqali Jizzaxning haqqoniy tarixini o'rganamiz degan masala. O'sha jarayonlarga olimlarni jalb etish orqali, arxeologlarni jalb etish orqali mana Jizzaxning tarixiga agar oydinlik kiritsak, o'z o'rinda mana shu shunaqangi qadimiy maskanlarni o'rganish orqali
demak butun O'zbekistonning tarixiga oydinlik kiritiladi, yangi tarixiy vujudga keladi. Buning uchun hozir arxeologiya instituti, tarixshunos olimlar juda katta bel bog'lagan. Mana shuni biz tashabbus, mana shu tashabbusni qo'llab-quvvatlaymiz. Sababi mana shu joylarni o'rganish orqali birinchidan tariximiz, yangi tariximiz demak vujudga keladigan bo'lsa, ikkinchidan turistik maskanlarni ochish imkoniyati yaratiladi. Turistlarni jalb qilib o'sha qadimiy yodgorlar, yodgorliklarimiz, madaniy meros obyektlarimizning tarixini o'rganish orqali demak turistlarimizga demak e'tirof etadigan bo'lsak, bu birinchidan O'zbekistonni reklama qilish bo'ladi. Ikkinchidan turistlarni jalb qilish uchun imkoniyatlar yaratiladi. Turist kelish degani bu ish o'rinlari degani. Turist kelish degani yangi demak kadrlarni tayyorlashga ehtiyoj degani. Turistlarga xizmat qiladigan, chet tillarini biladigan, undan tashqari o'sha xalqaro talablar darajasida xizmat ko'rsatish bilan bog'liq demak kichik-kichik mutaxassislarni tayyorlashga ehtiyoj bo'ladi. Katta rahmat G'ayrat aka suhbat uchun.